ki hazır sünnetlerimizi okuyanımız İmam Tirmizi rahmetullahi kitaplarda 4 mezhabtan İmam Şafi, İmam Ahmed, İmam Malik rahmetullahi zikir kıladı. Lakin Abu Hanife rahmetullahi işte kam yok ki bunlar zikir kılmagazlarını güzeldik de. İşin içinde ne sebep oluyor şimdi? İmam Tirmizi rahimahullah muhaddis bu geller. Aksar ulamalar müştehit deydi bu kişinin. İçtihat asasları topulgan kişi. Ve bu kişi hadis ilmi barası da özlerine yetip gelgen haberlerine göre Abu Hanife rahimahullah'ını hadiste siqa de bilmegen. Abu Hanife'ni hadiste işançlı de bilmegen. Şunun için bu kişiden rivayet olmegen. Bu kişinin usulü şu. Bu degeni o Abu Hanife'ye tane boladı mısa? Yok. Tane bu miydi? Hafs rahimahullah. Ha? Asım'dan rivayet kıyken. Kur'an'dan rivayet kıyken. Biz kaysi kıraatı okuyemiz hazır? Hafs. An Asim okuyemiz. Kıraatımız hammasa Hafs'nin bizge yetkazgen kıraatıge bağlı. Muhaddisler onu zayıf deydi. Hafs muhaddisler kıdırıp göreyim. Muhaddisler onu zayıf hadiste deydi. Zayıf deydi. Hadisini çalkeştirardı deydi. Karoligi yapıyordu işken hamaları. Lakin hadisini çalkeştirardı. Şu bilen birge Hafs'ke tane yetedi mi? Kıraatı'ke tane yetedi mi? Yok. Yetmeydi. Biz Hafs an Asim. 90% adam. Barin 60% adam Hafs an Asim okuydu. Afrika'nın bazı ne kadar Mauritanları Marş okuydu. Başkaların 10 hul kıraatı en keng yayılganı şu. Abu Hanife hakları da türlü hıl hücumlar bugün. Ne fakat hadiske tekişli gepler. Belki fıkıhlarga ham ko'p tanalar bo'lgan. Hatta murciatul fuqaha degan tana ham qilishgan. Xatib Bag'dodiy o'sha tarixul xatibda, tarixul Bag'dodda Abu Hanifani manoqiblarini zikr qilib kelib, bu kishi haqidagi yaxshi gaplarni, chiroyli gaplarni gapirib-gapirib kelib, uchta nuqta qo'yib deyishadi-yu, aslida deb kim bu yoqda juda qattiq tanqidlarni keltirgan. Xatib Bag'dodiy. Xatib Bag'dodiy. Juda qattiq gaplarni keltirgan. Qattan olgan u desa sunnadan olgan. Sunna degan kitob bor. Kimiki u? Sunna anaqaniki? Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbalniki. Ahmad ibn Hanbalning o'g'li Abdullah. Sunna degan kitob bor, o'sha yerda juda katta gaplar bor. Abu Hanifa haqlarida ya'ni tasdiqlash mumkin bo'lmagan katta gaplar bor. Tasdiqlash mumkin bo'lmagan. Xatib Bag'dodiy o'shalarni keltirganlar va aytganlarki, tanqid jihatidan shu narsalarni xulosalari Abu Hanifani Abu Hanifa rahimahullohni yoqlamagan. O'sha gaplar keyinchalik ancha gap so'zga sabab bo'lgan. Abu Hanifa haqlarida tanqidlarning tagida shu narsa turadi. Keyin Usmoniy xilofatining eng so'nggi muftiylaridan biri Shayx Alloma muhaddis Zohid Muhammad Zohid Kavsari rahimahulloh aynan mana shu Xatib Bag'dodiyni mana shu gaplariga raddiya yozgan. Kitobning nomi Ta'nibul Xatib. Ta'nib. Xatib Bag'dodiyga raddiya yozgan. Juda keskin gaplarni gapirgan. 90%ini majhul ekanligini, roviylari majhul ekanligini, Abu Hanifadan shaxsiy g'arazi borligi uchun bu gapni tarqatganligini isbotlagan. Keyin Ibn Abi Shayba rahimahullohni musannaflarida ham Abu Hanifa haqlarida tanqidiy gaplar bor. Kishi muhaddis Ibn Abi Shayba. Uni ham to'plab Zohid Kavsari An-Nukatut Tarifa degan kitob yozganlar. Ibn Abi Shayba biroz yumshoqroq uslub qo'llagani uchun Zohid Kavsari ularga qarshi yumshoqroq usulda An-Nukatut Tarifani yozgan. Bu ikkita kitobni o'qib qo'yishlari kerak. O'qishlari kerak. An-Nukatut Tarifa Ta'nibul Xatib. Bu ikkala asar Abu Hanifa haqlarida aytilgan gaplarni hammasini belini sindirib tashlagan. Shuning uchun Abu Hanifaga tanqid toshini otgan xavorijlar,
Undan keyin salafiylar, hashaviylar, deyarli barchasi Zohid Kavsarini yomon ko'radi. İlmi gapga ilmi javob bera olmaydi-da, yomon ko'radi. Mana shunaqa. İmom Termiziy davrlarida ham shu. Doriqutni ham tanqid qilgan. Hadis borasida. Bu tanqid ularga nisbatan ta'na yetkaza olmaydi. Nimaga? Masalan deylik, bir odam fiqh bilan shug'ullanar ekan, uning hadis maydonidagi shuhrati kamayib qolishi mumkin. Ya'ni kamayishi degani u bilan shug'ullanmayapti. Lekin bu Abu Hanifaning hadis ilmida ilimsiz ekanligini bildirmaydi. Tanqidlar bor, 12 dona hadis bilardi Abu Hanifa degan. O'sha qadimdagi odamlar. Lekin Abu Hanifaning kuchi, martabalarini ya'ni sahih rivoyatlarda Soymariyni manoqib Abu Hanifa degan kitobi bor. O'shanda keltiradi, bir hikoyani keltiradi. Abu Hanifa rahimahulloh Kufadan har oyda 1-2 Bag'dodga borib turar ekanlar. Kalom ilmiga ham mohir bo'lgan bu kishi. Bag'dodda Mu'tazilalar yig'ilgan, Hashaviylar yig'ilgan, Dahriylar ham bor. Ular bilan borib ilmiy bahs qiladilar. Katta maydonda ular bilan bahs qiladilar. Shu bir oyda 1-2 marta borib bahsga boradilar. Ketsalar shogirdlar yig'ilishib aytishibdiki, ustozga bir masalani kundalang qilsak. Qanaqa qilamiz? Hadislardan, oyatlardan, hamma manbalardan bir masalani ijtihodini chiqaramiz. Masalani javobini o'zimiz kelishib olamiz-da, keyin ustozga savol beramiz deyishgan. Keyin Abu Hanifa rahimahulloh Bag'doddan kelganlarida shogirdlar shu Abu Yusuf, Imom Muhammad, Zufar va shunga o'xshagan shogirdlar. 40 ga yaqin mujtahid shogirdlari bor edi. Bitta majlisda o'tirardi. Shular savol berishgan. Mana shu masalaning javobi nima deganda Abu Hanifa rahimahulloh buning javobi bu deganlar. Masalani kitobda zikr qilmagan. Mana shu tarzda aytgan. Buning javobi mana bu deganlar. Shogirdlar aytganki bu emas. Buni javobi bu deyishgan. Deganda Abu Hanifa aytganlarki yo'q, buni javobi bu deganlar. Bunga dalil mana bu hadis, mana bu oyat, mana bu hadis, mana bu oyat deb dalillarni keltirganlar. Sizlarningki masligiga mana bu hadis, mana bu oyat, mana bu anaqa zaif deganlar. Keltirib berganlar hadisni rivoyatlarini. Ular qoyil qolishgan. Bunga qoyil qolishgan. Keyin aytganlarki endi deganlar. Sizlar aytgan javobni quvvatlab beraman deb bular keltirgan hadis dalillarini tashab boshqa dalil bilan bularning gapini quvvatlaganlar. Aytganlar sizlarning gapinglar quvvatli o'zi deganlar. Bunga sizlar keltirgan hadislar dalil bo'lmaydi. Mana bu hadis, mana bu oyat dalil bo'ladi deb buni keltirganlar. Shogirdlar yana hayron bo'lib tursa aslida deganlar ikkalasi ham noto'g'ri deganlar. Asl masala 3-chi deganlar. 3-chi javobni aytib, unga ham hadis, unga ham oyat keltirib quvvatlab mana bu asli dalil deganlar. Endi nima qilamiz deganda o'zi aslida men aytgan birinchi javob to'g'ri deganlar va dalillarni birinchi keltirgan dalillarni hammasini olib tashlab boshqa dalillardan isbotlab berganlar. Abu Hanifani makonatiga u davrida hech kim til tekiza olmagan. Til tekiza olmagan. Abu Yusufni muhaddis ekanligida hamma ittifoq qiladi. Abu Yusuf shogirdlari. Muhaddis Abu Yusuf. Bag'dodda, Damashqda har joyda yurardim, hadis terib yurardim. O'sha hadislarni ko'rib, yangi hadislar topsam, qarab, ha, ustozni mana bu fatvosi bu hadisga muvofiq bo'lgan ekan derdim, derdi. Hadisni qidirib yurgan odamning gapi, o'zi faqih. Ustoz bu fatvoni gapirgan, dalilini ko'rmagan bu odam. Va yurgan bir joyda hadis ko'rib qoldi. Keyin aytibdiki, ha, bu fatvo mana bu hadisga ko'ra ekan degan. Abu Hanifaning musnadlari bor, o'zlari roviy. Hadis borasida islom ummati buni yaxshilab zehinga qotirib oling. Abu Hanifani islom ummati mujtahidi mutlaq ekanligida ittifoq qilgan. Bir insonni mujtahidi mutlaq ekanligida ittifoq qilinishi uchun u muhaddis bo'lishligi shart. Muhaddis bo'lmagan odamni mujtahidi mutlaq deyishlik imkoniyati yo'q. Tushundingizmi? Mujtahidi mutlaq muhaddis bo'ladi. Lekin har bitta muhaddis mujtahidi mutlaq bo'la olmaydi. Lekin har bitta mujtahid muhaddis bo'lishligi shart. Shart. Ha, İmam Termiziy bu İmam Buxoriy rahimahulloh ham Abu Hanifadan birorta rivoyat keltirmagan. Yana bir joyda yana bir narsa bor, ilmiy gap bor.
Ya'ni katta zotlardan rivoyat keltirish keltirmasligi faqat uni zaif sanashlik e'tibori bilan bo'lmagan. Boshqa e'tiborlar ham bor. İmam Shofiyiydan ham rivoyat keltirmagan. İmam Buxoriy. Faqat Abu Hanifaga tanqid qilinmaydi. Va İmam Muslim Buxoriydan ham rivoyat keltirmagan. Buxoriydan rivoyat olmagan. Buxoriyga tanqid bo'ladimi? Yo'q. Nimaga olmagan? Bitta sabablardan bittasi Buxoriy bir zamonning odami. İmam Muslim bilan Buxoriy bitta zamonning odami. İmam Buxoriy o'zini tariqasidan keltirgan hadisini sanadini oliy bo'lishini xohlaydi. Yuqoriroqdan olishni xohlaydi. Agar agar İmam Muslim Buxoriydan olsa bitta sanad pastga tushib qoladi. Undan ko'ra u tengdosh, u yuqoridan olsam deydi. Bitta turtki bu. Yana bitta turtki İmam Buxoriy haqlarida juda mashhur Naysoburning muhaddisi tomonidan tanqid uyushtirilgan. Bilasizlar bu hodisani? İmam Buxoriy Naysoburga kelgan paytlarida dunyoga mashhur paytlari. İmam Buxoriy kelyaptilar ekan desa O'zbekistonga hozir qaysi mashhur odam kelsa hamma ko'chaga chiqib oladi. Hamma chiqmaydi. Misol uchun Messi kelyapti desa hamma futbolchi chiqib oladi. To'g'rimi? İmam Buxoriy kelsa, Naysoburga kirib kelyapti, butun dunyo islom ummati İmam Buxoriyning nomini eshitgan kelyapti. Nima qilamiz, qanday kutib olamiz degan. Naysoburdagi vaziyat, ya'ni ilmiy makonat vaziyat, amirlar, hokimlar, valiylar İmam Zuhli degan muhaddisga quloq solib turgan davr. İmam Zuhli, az-Zuhli fin Naysabur kemalik fil Medine degan gap boradi shu paytda. Zuhli Naysoburda İmam Malikka o'xshardi. Makonati, gapirgan gapi gap, amirlarga bitta ishora qilsa gapi gap, muhaddis o'zi. Atrofida minglagan shogirdi bor. İmam Muslim Naysoburiymi? İmam Muslim Naysoburi, o'sha Zuhlining shogirdi. Xalqasida o'tiribdi, dars olyapti. Shunda İmam Buxoriy kelyapti, nima qilamiz deb amirlar, valiylar kelib Zuhlidan so'ragan, shogirdlar so'ragan. Kutib olgan chiqaylikmi deganda chiqinglar degan. Butun xalq chiqqan tashqariga. Chiqib ko'chadan poyondoz bilan olib kirishgan ichkariga. Buxoriylarning bir mahallasi bor ekan, mahallaga tushganlar. O'zlarini vatandoshlarini mahallasiga. Tushib o'sha joyda makon tutganlar. Endi bu piyoda yuriladigan paytda keldi, ertasi kuni samolyotga bilet olib ketdi emas u. Keldi kamida 1 oy, 2 oy, 3 oy, 5 oy, 1 yil qolib ketaveradigan joylar. Turibdilar. Faqat Zuhli aytganki, keyin aytgan ekan buni. Kutib olgan, kutib olgandan keyin endi Buxoriyning martabasi, maqomi zo'r. Bu odamlar sekin borib Buxoriyning mahallasida to'planyapti. Keyinchalik ertasi indini keyin İmam Zuhli qarasalar majlisda odam kamayib ketyapti. Xalqi u yoqqa o'tib ketyapti. Bir kun deydilar, İmam Buxoriy bilan birga bir janozaga birga ketib yurib qoldim degan İmam Zuhli. Janozaga ketishyapti-da, yo'lda ikkalasi ham muhaddis. Kunyalar haqida, nasablar haqida so'radim deydi Buxoriydan. Shunaqa javoblarni oldim deydi. Bu odam oddiy odam emas deydi. Yani mucize deydi. Men bunaqa odam ko'rmaganman. Nasab, kunya to'g'risida juda kuchli ekan deb tan olgan o'zi e'tirof qilgan. Keyin o'zlarini shogirdlariga İmam Zuhli aytadiki, İmam Buxoriyga savol qilmalaring deydi. Birinchi gap shu. Buni İmam Zahabiy Tarixul Kabirda keltirgan, Ibn Kasir Al-Bidoya va Nihoyada keltirgan aytganki, to'g'risi hasad bo'lgan deydi. Buni hamma aytadi. Zamondosh ulamolarning bir-birlari to'g'risida aytgan tanqidlar hadar degan qoida bor. O'zaro bir-biri to'g'risida tanqid aytsa, uni tashavoriladi. E'tiborga olinmaydi uni. Demak, shunaqa ekan, Zuhli bilan Buxoriy tengdosh. Bir-birini hasad qilish ehtimoli bor. Ana shu ehtimol Zuhlini Buxoriy haqida aytgan gaplarini kuchini sindiradi. Lekin İmam Zuhli juda kuchli odam. Muslimni tarbiyalagan odam. Buxoriy ham uni ustoz degan.
ustoz degan va hatto Muhammad ibn Yahyodan deb rivoyat qilgan Zuhliyni. Zuhli asl taniladigan ism. Taniladigan ismni yashirib nomi bilan zikr qilgan. Un sababini aytaman nima degani. Keyin Buxoriydan hech narsa so'ramaylar degan. Lekin bir kishi chiqib aynan kalomulloh haqida savol so'raydi. Allohning kalomi maxluqmi, maxluq emasmi deydi. Deganda u kishi aytadilarki الفاظنا مخلوق افعالنا الفاظنا يا افعالنا مخلوق الفاظنا من افعالنا ديد بزن فعلларимиз махлуқ бизнинг лафзларимиз шу фелларимиздан деди талаффузимиз махлуқ деди буни ҳамма иттифоқ қилган лекин бу гап fitna ko'tarilishiga sabab bo'ladi imom zuhliyni oqlaganlar aytadiki imom buxoriyning shavkati shani obro'si shu darajadaki shunaqangi ixtilofli gaplarni savol bersa, javob bersa, u javobni o'ziga olib olib mu'tazilalar foydalanib ketishi mumkin. Bu Buxoriy ketadi, biz nima qilamiz degan tushuncha bo'lgan Zuhliyda. Shuning uchun Buxoriyga bunaqa savol berma degan taqiq qo'ygan. Lekin berilgan baribir savol. Savolga shu javobni berganda jahli chiqqan Zuhliyni. Aytganki, bu gapni gapirgan odam kofir bo'ladi degan. Imom Zuhliyni gapi. Çünkü kitabın mahluk deyişliğine yol açtı yaptı, mahluk dedi degen manada. Yap köpeğe. Aytken ki şagirdlerine. Kimde kim, menden hadis agen bose, Bukhari'ye borsa razımas ben hadislerim gereken. Hamme hacir kigen Bukhari'den. İki tane adam var, iki tane adam. Muhammed ibn Maslama benimce, İslam'a hata kımasan bittesi, ikincisi İmam Muslim. Ular, İmam Müslim üylerine varıp hemme hadis özleri Zuhliyden içtiken hadislerini yığıp bir de anakaya arabaya salıp ap gelip üyüge ağdırken anı hadislerini aldı. Doğru varıp İmam Buhari'ye size ayağı izlen upamayın degen. Ustazlık tanıyken. Muhammed ibn Maslama rivayet kıladı. Eytedi ki namda adışıptım ben şekilli. Hullas bir kişi. İki de adam turup çıkıp gitken. Uşanda bittesi Müslim, bittesi uşa adam. Uşa aytadı ki ben deydi Buxoriyga borup siz keyinchalik yana so'rashgan. So'rashganda javob bermaganlar. Gapni xotirib qo'yganlar deb bo'ldi. Yana javob bersalar yana fitna bo'lyapti. Ehtimolni tushunib javob bermaganlar. Keyin kelib aytgan shunga javob berib qo'ying. Siz Allohning kalomini maxluq demadingiz kelsa Allohga qasamki maxluq demaganman men. Men o'sha siyohni, xibirni, mushafni maxluqligini aytayapman. Sen guvoh bo'l deganlar. Masalan, Naysobur, Shom, boshqa joydan hamma odamlarga sen guvohsan. Men ertaga ketaman deganlar, chunki xatarli bo'lib qolgan. Amirlarga gapi o'tadigan odam Zuhliyni. Va Zuhli fi Naysobur kamalik fi Madina. Shunaqa kuchli odam. Ertaga chiqib ketaman. Va men bu yerda maqom xohlamayapman. Ko'ryapti-da endi Imom Zuhliy borgan sari siqib tashayapti. Sen guvoh bo'lib qol degan degan. Chiqib ketayotganlarda ikkita odam qattandir safardan kelayotgan ekan Buxoriyni ko'rib qolib, undan hadis so'raydi. Ularga ikkita hadis aytadilar. Ular hadisni Buxoriydan deb o'zlariga yozib olishadi. Hali Naysobirga kirmasdan. Keyin kelishadi-da Naysobirga kirishsa gap. Haligi yozgan hadislarni o'chirib tashashadi. Muhaddislarning ishi bu. Hadis ehtimol gap tarqagan odamdan olish ularga loyiq ko'rmagan o'zi. İmam Müslim, İmam Buxoriyni tan ola turib, lekin İmam Buxoriydan hadis rivoyat qilmadi. Bitta ehtimol o'zini tengdoshi bo'lganligi uchun san'atni oliy bo'lishni xohladi. Ikkinchi ehtimolni ulamolar İmam Zahabiy aytadiki, zaif sanadi. Zaif sanamadi. Haligi gap so'z kelajakda odamlar asl voqeadan xabarsiz qolib ketsa, İmam Buxoriy shunaqa gap qilgan degan ta'na bo'lsa, meni rivoyatimga ta'na bo'lib qoladi degan. Ular uzun rivoyatini bolasidan ustun ko'rgan. Uzun rivoyatini. İmam Müslim'ni qanday halak bo'lganlarni bilasizlar? İmam Müslim bir joyda ilmiy bahsda bir hadisni so'ralganini bilmay qoladilar. Juda qattiq istirob qiladilar. Uyga kelib ayollarga aytadilarki, "Menga yegulik bir narsa ber" dedilar. Yegulik bir narsa, savatda xurmo bor ekan. Xurmoni olib kiradilar, eshikni bekitsa hech kim xalaqit qilmasin menga dedilar. Ertalab tonggacha hadis qidiradilar. Hadis qidirishda e'tiborsiz xurmoni bir savatini yeb qo'yadilar. Ertalab turganda shu bilan xalaq bo'lganlari to'g'risida gap bor.
Yani ilimge şu kadar bugün bu adamlar. İlimge bugün hareketi, urunuşu hamma narsani esdan çıkarıp bugün. Şuna akıbatından dünyadan ketip kalganlar. Bu mavzuga alakası yok. Kelgan uchun bir sizlarga informatsiya sifatida aytib ketdim. Ya'ni talaba ilim oldiga narsa qo'yib qo'yib, talaba ilmni qilmasin. Oldin yaxshilab qolsin. Ana shu gap Imom Buxoriyga nisbatan aytilingan gaplarni Imom Zahabiy aytadiki, ikkita odam Buxoriydan olgan hadisini Buxoriy zaif deb o'chirib yuborishligi Buxoriyning shaniga putur yetkazmaydi. Imom Buxoriy o kişinin namı özüden aldın yürgen adam. O şey İmam Bukhari, o şey Naysabur'dan çıkıp Bukhara'ya kegen peytlerde de bütün Bukhara tokuçak'a çıkken. Biz ne? Avlat, biz ne? Bir alımımız kayıtıp gidiyip dedi. 18 kilometre cahige 10 farsakmış, ne kadar cahige gilem yazışken. Payandas. Bukalar soyulgen, niçin minte buka? Bütün halka. Dirhamlar, dinarlar saçılgan Buxoriyning üstüden. Adamlar aytadı ki, bizi milletini tanqid qilibdi, eshitib qolasizlar chiqqanda, yana Xudo xolasa. O'shanga javobanda, bu millet ulamolarini qadriga yetmagan, Buxoriyni haydab yuborgan, deydi. Buxoriyni haydab yuborgan millet emas. Buxoriyni haydagan mutrafullar. Maishatiga xalaqit qilganligi uchun Buxoriyni chiqardi deyishgan. Bahonani o'sha uzoqdan top kelishgan, Naysoburdan. Lekin xalq uni tarbiyaladi. Yetiştirdi, kütüb aldı, joy verdi. O şey mutrafillerini hasadı bilen çıkıp gittiler.